Asker Najaf Aliyev boshchiligidagi brigada futbolchilarni maydonga olib tushmoqda. Baxtiyor Xo'ja Shavkatov unga yordam beradi. Timur Gaynuli. Akobir Shukrullayev zaxira hakami. Shuningdek Ma'mur Said Qosimov bor. Komissar esa Yoqubjon Sohibov. O'zbekiston U23, Ispaniya U21. Nom jihatdan baribir 21 bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Ispaniya terma jamoasining Husayn Norchayev. Mana sxema bizga namoyish etilyapti. Ko'rib olamiz. Yodlab olamiz. Va keyin tahlil qilaveramiz bu yo'g'iga. Aynan tarkibni tanishtirayotgan paytim sxema berildi. Chalg'imaslik uchun to'xtab turaman. Ko'rib turibsiz, Jaloliddinov qaysi nuqtada o'ynayotganligini, o'zi shu nuqtaga kelgan edim. Asadbek Rahimjonovning 17-chi, 16-chi raqamda o'ynayotganligini ta'kidlab o'tdim. 17-chi raqamda Abdurov Bo'riyev, Husayn Norchayev, Alisher Odilov. Jamoa bosh murabbiyi Timur Kapadze. Bu esa do'stlar, Ispaniya U21. Bu yerda Real'dan ham bor, Valensiya'dan ham bor, Barselona'dan ham bor, Real Sociedad'dan ham bor, hamma-hammasidan topiladi. La Masia'ni bitirgan yigitlar bor. Valdebeba ispanlar esa o'ng tomonimizda. O'zbekiston chap tomonimizda. Endi bu tomonning tarkibini ham tanishtirib o'tsam, nima dedingiz-a? Alejandro Shtak chalindi, o'yinni biz boshladik. Alejandro Iturbe o'ynamoqda. 1-raqamda, 3-raqamda Rafa Marin, Arnao Martinez'da 4-raqam, Ilyas'da. Bu tomon ham gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Xato ketdi, Ispaniya terma jamoasining hujumi. Ehtiyot bo'lish shart. Golli darvozaga. Tur. O'tdi. Ajoyib 3-ta futbolchi birdaniga Beginovdan pas bo'ladi. Beginov kir tezroq. Pas ber, ulgur. Voy, zo'r pas bo'lishi mumkin edi. O'tmadi. Maksimum bordi, lekin to'g'ri qildi deb o'ylayman. Mana Gabri Vega. Mana ketyapti Gabri. Katta masofani bosib o'tyapti va ajoyib pas bilan sherigini deyarli birga-birga chiqarib yuborishi ham mumkin edi. Lekin ura olmadi. Ilyas Afoma 10-raqamdagi Vega'ning o'zi yetib kelib noaniq zarba yo'lladi. Alahli biyo. Celta Vigo emas. Qarang, o'zini kelishiga qarang. Mana shu joyda Ilyas yomon o'ynamadi. Gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Yana to'pni qaytardi. Hali 50 metr to'p bilan yurib kelgan futbolchiga mana bu harakatlari tahsinga loyiq 7-raqamli futbolchini. Ta'sirini o'tkazyapmiz. Qoida buzilgani yo'q edi. Bizning futbolchimiz o'tib ketdi. Muhammad Qodir Hamralev natijada Ispaniya terma jamoasining ajoyib hujumi, darvozabondan seyf. Hamidullah Abdunabiyev yaqin burchagini yopdi. Zarba ham bunaqa mukammal, bir ideal chiqmadi. 22-chi raqamda o'ynayotgan Hugo Novoa. O'tadi oxirigacha. Zarba yo'llash mumkin. Keyingi so! Norchayev Husayn. Darvozaga borgani sayin tepaga ko'tarilib ketdi-da, aks holda nimadir bo'lardi. Oxirigacha kurashning oqibati, epizodni kurashib tortib olishning oqibati Alisher Odilovga respekt. Juda to'g'ri o'ynadi. Faqat Manchesterni qutqarayotgan, balki Shotlandiyani keyingi bosqichga olib chiqqan bo'lardi. Hozir zarba yo'llanadi, darvozabon joyida. 11-chi raqamdagi Carlos Martin zarba yo'lladi. Mana bu hujumni sifatini ko'rishingiz mumkin. 11-chi raqamli futbolchi to'g'ri ochildi. Pas chalalmadan chiqib ketmoqchi edi Ispaniya, yo'q, chiqib keta olmadi. Jaloliddinov usul ishlatdi. Ha, jonli devor o'rnatilyapti. Tepaman deyapti. Jasur Jaloliddinov. Pas bo'ladi.
Uh, zor zarba bo'ldi va darvozabonning qo'lidan to'p chiqib ketdi, kutmadi Atletico Madrid posboni. Alifning hushtagi chalindi. 0-0 O'zbekiston olimpiyachilari Ispaniya yoshlari o'rtasidagi mazmunli birinchi bo'lim poyoniga yetdi. Ikkinchi bo'limdan ham mana shunaqa sifatli 45 daqiqalik kutib qolamiz. Birozdan so'ng qaytamiz. Chevas maydonga tushdi va Najaf Alifning uchtagi chalindi. Bu safar chap tomonimizdan o'rin olgan Ispaniya to'pni o'yinga kiritib berdi. 9-chi raqamdagi Samuel Amarodion mana shu, ya'ni bularning ichida yomon emas ko'rsatkichi. Xato, xo'sh. Zarba, ey! Shunday imkoniyati. Hisob ochilishi mumkin edi hozir. Diyorjon, nima qilyapsan? Mana shu pressing yaxshi chiqdi, gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Ikkita futbolchining borishi natijasida aqlli harakatlar va qoldiryapti. 20-chi raqamda o'ynagan Ruslan raqamli Francisco Peresga uzatib berildi. Francisco Peresdan kech qavatib pas, zarba yo'llashni bermaslik kerak. Voy, bermaslik kerak, yaxshi. Boy Murodov tushdi va 2-chi daqiqadayoq har bo'limning, har tarkibning o'zining hikoyasi bor. Juda kuchli zarba yo'llandi. Ananing kutilmagandagi qarshi hujumi, narigi tomonda bo'shliq paydo bo'lyapti, deb bo'lish kerak. Zarbaga imkon bermaslik kerak edi. Boymurodov shunaqa jamoamizdan bir xavfli hujum ko'rdik va bu yog'iga mana qarang, narigi tomonning o'ng tomonning bo'shlig'ini hisobiga 21-chi raqamdagi Francisco Peres zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Sevilya futbolchisi uzatma va bir bahya qoldi. Ajoyib imkoniyat ko'kka sovrildi. Uni ko'kka sovrildi desak ham noto'g'ri edi. O'zi bu shu joyga chiqib kelishga qoyil qolish kerak. Odilbek Abdumajitov Diyorning uzatmasini hech kim xalaqit bermagan ekan, kirib ketar ekan. Bay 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 vaziyatni qarang. Valensiyaning asosiy jamoasida o'ynaydi va yomon emas daqiqasi. Zarba. Bu yerda bilindiki o'zi 78 daqiqani tashkil etadi. Minutlar yomon emas. Golli vaziyatlarni ham vujudga keltirishdi. O'ngda ham, chapda ham ko'p o'ynaydigan futbolchi. Mana shu joydagi kurash to'pga o'ynadi-yu sal qo'poldiga ham ishlatib yuborgandek tuyuldi. Mayli, davom etamiz. Darvozabonning xatosi hisoblanadi o'zi aslida bu. Chunki juda noqulay futbolchiga to'pni uzatdi Gavi Guerra, Xavi Guerra. Mahamadjonov qulayapti, qulayapti. Luis pas berdi. Zor. Fermin. O'zbekistonda Barsa muxlislari ko'p. O'shalarning hurmatini saqlay deyapti shekilli. Ha, ko'p. Fermin ko'p. Juda ham ko'p. Real muxlislari ham ko'p. Shuning uchun mana shunaqa zarbalaringni takrorlab turaver. O'zim sanchib tashlayman deb o'yladi shekilli, yaqin burchakni. 15-chi raqam ostida Sherzod Esanov tushyapti. Sherzod Esanov yagona. Yaxshi. Yaxshi, noaniq zarbalardan berib turaveringlar degandim. Iltimosimiz yerda qolmayapti. 86-chi daqiqa boshlandi. Mana boshdan qo'lni ko'tarib turgan ekan Diao. Assane Diao bitada hali klyushkada uradi-yu xokkeychilar. Ana shunaqa zarba yo'llagan ekan, oyog'ini qayiltirib. Lekin uning zarbasi yaqin o'rtaliqlar. Diao Muhammadjonov kurash olib bordi. Zarba va ay! Qo'rqitmanglar ey.
Oxirgi daqiqalarda ya 90 plus 4-chi daqiqada. Nima degan odam bo'lardi ya? Mana shu Hassani Diaoning harakatlari zo'r chiqdi. Rikashet ekani Abdulmajidovga tegib to'p o'z yo'nalishini o'zgartirdi. Hakam qo'shib berilgan daqiqalar tugadi. Shu burchak darbasini tepishga bermasa yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, xushtak chalindi va tugadi. Huh, dedi-yu. Ajoyib ikki bo'lim ko'rdik. Birinchisida ko'proq himoyaga e'tibor qaratilgan bo'lim, ikkinchisida hujumkor bo'lim. Bizda ham imkoniyatlar bo'ldi. Otabek Boymurodov bir ikkita save qildi hatto. Ya'ni ikkinchi bo'limda bizga show ko'rsatib berishdi. Ispaniya yoshlariga ham, olimpiyachilarimizga ham minnatdorchilik izhor etamiz. Timur Kapadze bu sinovdan muvaffaqiyatli o'tdi. Keyin ham mana shunday omad bilan, muvaffaqiyat bilan davom etishiga tilakdoshmiz. Xayrulla Hamidov, xizmatingizda bo'ldim. Ko'rishguncha yaxshi Ispaniya bilan durang, albatta tabriklanishga haqli. Tabriklaymiz. Salomat bo'ling.